14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan poytaxtimizda joylashgan harbiy qismlarning birida askar onalarni sharaflaymiz shiori ostida bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Harbiy xizmatchilar va ularning ota-onalari ishtirokida bo'lib o'tgan mazkur tadbir ko'tarinki ruhda bo'lib o'tdi. Avvaliga harbiy qism komandirlari tomonidan qurolli kuchlarimiz tashkil topganining 31 yilligi munosabati bilan tabrik so'zlari o'qib eshitildi. Shundan so'ng ma'naviy ma'rifiy va jangovar tayyorgarlik fanlaridan yaxshi natijalarga erishgan muddatli harbiy xizmatchilarning ota-onalariga tashakkurnomalar va esdalik sovg'alari topshirildi. Bo'lib o'tgan ushbu tadbir haqida harbiy xizmatchilarning ota-onalari shunday fikr bildirishdi. Xursandman, mana o'g'lim orqasida mana tashakkurnoma oldik. Bugun xudo xolasa barcha harbiylarni mana shu yaqinlashib kelayotgan 14-yanvar Vatan himoyachi kuni bilan chin yurakdan tabriklayman. Madaniy ma'rifiy tadbir so'nggi so'z ustalari va harbiy orkestrlarning kuy qo'shiqlariga ulanib ketdi.